Buxoro viloyati G'ijduvon tumani ichki ishlar bo'limi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning Sharq mahallasida yashovchi 2004-yilda tug'ilgan shaxs, Navoiy viloyati Qiziltepa tumani Malikobod mahallasida yashovchi 2003-yilda tug'ilgan hamda qo'shni mahallaning Fayzlo Xo'jayev ko'chasida yashovchi 2004-2002-yillarda tug'ilgan yana 3 nafar sheriklari bilan oldindan jinoyat til biriktirib, bir guruh bo'lib qasddan jinoyat sodir qilish yo'liga o'tib, Buxoro shahri Amir Temur ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uylardan biridagi vaqtinchalik ijaraga olgan xonadonda rangli printer yordamida 100 ming so'mlik pul kupyuralarini kelgusida o'tkazish maqsadida ko'paytirish yo'li bilan yasab, qalbaki pullarni savdo do'konlari va fuqarolarga o'tkazib kelayotganliklari aniqlanib, ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan ushbu jinoiy guruhning 4 nafar a'zolariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Pul mablag'lari bilan bog'liq yana bir firibgarlik holati Kogon shahrida sodir etildi. Noma'lum shaxs 4 nafar fuqaroni aldab, ularning soddaligidan foydalanib, turli aldov yo'llari bilan plastik kartalardan jami 4 million so'm pullarni axborot texnologiyalaridan foydalanib yechib olib, firibgarlik jinoyatlarini sodir qilgan. Mazkur holat yuzasidan Kogon shahar ichki ishlar bo'limi tomonidan noma'lum shaxsga nisbatan olib borilgan tezkor texnik surishtiruv hamda tergov harakatlari natijasida ushbu jinoyatni Kogon shahrida 1999-yilda tug'ilgan qaro qilganligi aniqlangan. Yana bir holatda Olot tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, noma'lum shaxs kompyuter tizimlariga ruxsatsiz kirib, o'zgining mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish maqsadida tumanning Ma'rifat mahallasida yashovchi boshqa bir fuqaroning bank plastik kartasidan va shu kabi yana 9 nafar fuqarolarning kartasidan jami 12 million 111 ming so'm pullarni yashirin ravishda yechib olib, fuqarolarga moddiy zarar yetkazgan. Mazkur holatlar yuzasidan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu kiber jinoyatlarni Olotning Ma'rifat mahallasida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan ayol sodir etganligi fosh etilgan. Hozirda ushbu shaxslarning boshqa shu turdagi fosh etilmay qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligi, shuningdek ushbu gumonlanuvchilardan jabrlangan fuqarolarni aniqlash yuzasidan tezkor texnik surishtiruv hamda tergov harakatlari olib borilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.